Assalomu alaykum, hurmatli tadbirkorlar, hurmatli kuzatuvchilar. 2026 yil 1-apreldan naqd pulda savdo qilish taqiqlanadimi degan savollar tushibdi. Buni aniq bilib olishimiz kerak, chunki bilib olish zarar qilmaydi. Sababi ko'pchilik tadbirkorlar u yoqdan bu yoqdan eshityapmiz, lekin biz shunga aniqlik kiritib bering degan savol bergan. To'g'ri, 2026 yil 1-apreldan ayrim toifadagi tadbirkorlarga va xizmat ko'rsatish tashkilotlariga naqd pulda to'lovlarni olish taqiqlanadi. Bular davlat xizmatlarida, ikkinchidan, свет, gaz, suv tashkilotlarida sizdan to'lovlarni qabul qilishda naqd pul olish mumkin emas. Faqat yo plastik orqali, yo elektron to'lov orqali amalga oshirishingiz talab etiladi. Bundan tashqari, tadbirkorlik subyektlaridan tamaki mahsulotlarini sotuvchilar, aroq mahsulotlarini sotuvchilar hamda avtomobil yoqilg'i quyish shoxobchalari hamda elektr zaryadlash stansiyalari ham to'lovlarni faqatgina plastik kartochka orqali yoki elektron to'lovlar orqali amalga oshirishi belgilab qo'yildi. Bundan tashqari, yana qo'shimcha boshqa tadbirkor subyektlar, masalan, oziq ovqat, nooziq ovqat tovarlar sotuvchilar ham faqat o'sha mijoz olayotgan mahsulot, mijoz sizdan tovar sotib olyapti, narxi 25 milliondan oshsa, narsa oldi, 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 kassangizga keldi, narxi 26 million, misol uchun, 25 milliondan oshdi, o'shanda ham siz naqd pulga qabul qila olmaysiz. 25 million oshgan summalarni yo plastik orqali to'la deysiz, yoki pul orqali to'lagin deb aytishingiz kerak. Bundan tashqari, yana bitta qo'shimcha: sizni endi noturar binongiz ham, xonadoningiz ham to'lovlarni 26 yil 1-apreldan boshlab plastik kartochka orqali yo elektron to'lovlar orqali savdosini amalga oshirishingiz kerak. Yana bitta oxirgi qo'shimcha, bu avtomobil savdosi. Avtomobil savdosida oxirgi ishlab chiqarilganiga oxirgi 10 yil bo'lgan avtomobillarning barchasi, ular ham terminal yoki pul ko'chirish yoki elektron to'lov orqali amalga oshiriladi. Masalan, 2026-yil avtomobilni siz 2026-yil avtomobilni sotmoqchisiz, yili 2026, oxirgi 10 yil, 2016-yildan buyog'i bo'lgan 10 yil, ishlab chiqarilgan 10 yil bo'lgan avtomobillarni plastik kartochka orqali yoki elektron to'lovlar orqali amalga oshirishingiz kerak.